Voy, parijonlar, mana bunaqa plastmassовый одноразовый idishlarni yuvish вообще неудобный. Qozon sochiqlarda yuvsanglar ham, губка da yuvsanglar ham yog' shimib oladi. O'shaning uchun bilmaydiganlar kichkinagina лайфхак, yuvish oson usuli. Shu gel qo'yasizlar. Gelimga suv aralashgan, o'shaning uchun ko'proq qo'ydim va suv solasizlar. Qilib, ani reklamada ko'rganmi deydi. Mana shunaqa qilib turib chiqasizlarda va qozon sochig'inglarda yuvib olasizlar. Shunda qozon sochig'inglarga ham, губка larga ham yog'i shimolmaydi. Yuvishi oson usuli. Xullas, keyin chayib tashlaysizlar.